Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Biz hozir Bog'ot tumanida 100 kilovatli quyosh panel sistemani ishga tushirdik. Bu yerda ko'rib turganlaringizdek yerga o'rnashtirilgan profillar bilan mustahkam etib. Hozir shu yerda ajoyib bir kichkina xona tuzatilgan o'zini quyoshdan, yomg'irdan to'sish uchun puxtalab. Bu yerda 100 kilovatlik paneli, 30 kilovat Oxford invertori, 30 kilovat Deye invertori. Berk xonada. 100 kilovatlik Deye invertorini 40 kilovatlik panel ulab qo'yibmiz hozircha. Ko'rib turganlaringizdek tok kelib turibdi quyoshdan. Qizil yonib turibdi, chunki endi beri hukumatning toki stolbadan tok kelmadi. Stolbadan toki kelib, счетчикini qo'ygandan keyin toklarda qiladi. Kanalimizga a'zo bo'ling, bizga kuzatishda davom eting. Zemlya berib qo'yibmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.